Açık kere kengi yıllarda mamlakatımızda birlamchi tibbiyot tizimi, shoshilinch tibbiy yordam, xususiy sektor, dori-darmon ta'minoti hamda ixtisoslashtirilgan tibbiy xizmat borasida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirildi va xalqaro andozalar darajasidagi tibbiy xizmat ko'rsatish tizimini barpo etish, xalqimizni yanada sog'lomlashtirish, el roziligiga erishishdek ulug' maqsad yo'lida qator huquqiy normativ hujjatlar ham qabul qilindi. Ma'lumotlarga ko'ra, Surxondaryo viloyatining qariyb 3 million nafarga yaqin aholisiga bugungi kunda 243 ta davolash, profilaktika va yordamchi muassasa tibbiy xizmat ko'rsatmoqda. Tibbiyotning birlamchi tizimini maqbullashtirish ishlari natijasida 101 ta oila poliklinikasi, 15 ta ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalar va markazlar tarkibidagi konsultativ poliklinikalar, 56 ta oila shifokor punkti va ijtimoiy dorixonalar tashkil etilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi 2 yil davomida qiymati 55 milliard so'mga teng bo'lgan yuqori texnologiyali tibbiy uskunalar va jihozlar keltirilgan. Ular orasida noyob hamda murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish imkoniyatini beruvchi tibbiy uskunalar ham mavjud. Kuni kecha Surxondaryo viloyati bolalar ko'p tarmoqli markaziga zamonaviy jihozlar, shuningdek, tez tibbiy yordam mashinalari yetkazib berilgan edi. Ma'lum bo'lishicha, yangi tug'ilgan chaqaloqni reanimatsiya qilishda ana shu zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar, diagnostika vositalari, shuningdek, tez tibbiy yordam mashinalaridan foydalanish aholiga tez va sifatli xizmat ko'rsatishni yanada yaxshilashga xizmat qiladi. Ushbu jihozlar o'rnatilganiga mana qariyb 1 oy bo'ldi. Xo'sh, samaradorlik qanday? Ma'lumot o'rnatish kerak, Ruminiya elchixonasi moliyaviy ko'magida qiymati 42 ming dollarga teng bo'lgan mazkur loyiha viloyatda birinchi tibbiy sanitar yordami ko'rsatish tizimini rivojlantirishga qaratilgan. Darhaqiqat, keyingi yillarda sog'liqni saqlash sohasida amalga oshirilayotgan bu kabi islohotlar voha aholisi salomatligini mustahkamlab, tibbiy madaniyatni yanada yuksaltirishga xizmat qilyapti. Va bu jarayonda onalik va bolalikni muhofaza qilishga alohida e'tibor qaratilayotgani bor gap. Ingalyatsion narkoz apparati berildi. Bolada kislorod to'liq butun organizmni ta'minlab turadi. Bosh miya gipoksiyalari, boshqa asoratlardan bosh miya masalan gipoksiyani ham asoratlari bo'ladi. Ensefalopatiya kabi asoratlari bo'ladi. O'sha asoratlari oldini olindi. Ikkinchi apparatimiz koagulyator apparatimiz bo'ladi. Bu apparat ham juda ham kerakli edi, chunki operatsiya jarayonlarida qonab ketish jarayonlari bo'ladi. Ayrim organlarda, masalan, burun chaqanoqlarini kuydirib kichiklashtirish, ya'ni koagulyatsiya qilib kichiklashtirish amaliyotlarimizni operativ yo'l bilan, ya'ni instrument bilan amalga oshirar edik. Hozir erkin yaxshi mana shu koagulyator bilan bemalol qonsiz muolajalar qilyapmiz bemorlar uchun. Bu ham bemorlarga ham shifokorlarga qulaylik tug'diryapti. Aytish kerak, Surxondaryo viloyati bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazining moddiy texnik bazasi tubdan yaxshilanayotgani aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifatini yanada oshiradi. Olib kelingan tibbiy uskunalar birinchi yordam, profilaktika ishlarini olib borish, muddatiga yetmay va turli xil tug'ma nuqsonlar bilan tug'ilgan chaqaloqlarning hayotini saqlab qolish kabi o'nlab vazifalarni bajarishda muhim ahamiyatga ega. Chaqaloqlar reanimatsiya bo'limiga apparatlar berildi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Qulayliklar yaratilgan. Bu monitorimizda bemalol chaqaloqchalarimizni davleniyasini nazorat qilishimiz mumkin. Buni ichida EKG'lar kiritilgan. Yotgan holatida chaqaloqlarni qimirlatmasdan EKG'lardan foydalanishimiz mumkin bo'lyapti. Ochig'ini aytish kerak, bundan 5-6 yil avval hududlar aholisi murakkab tibbiy operatsiyalarni o'tkazish uchun poytaxtga yoki xorijiy mamlakatlarga borishga majbur edi. Chunki tibbiyot muassasalarimiz bunday imkoniyatga ega emasdi. Keyingi yillarda sohada amalga oshirilgan islohotlar natijasida bu kabi jarrohlik amaliyotlari viloyatning o'zida ham muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Birgina misol, respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Termiz filialida ko'ks oralig'i va o'pka sohasidagi o'smalarning jarrohlik amaliyotini o'tkazish. Viloyat fiziatriya va pulmonologiya markazida umurtqa silli kasalliklarini ilg'or texnik jarrohlik yo'li bilan davolash hamda respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Termiz filialida katarakta kasalligini davolashning oltin standarti fokoemulsifikatsiya usuli bilan davolash yo'liga qo'yildi. Tashxis qo'yishda va davolashda hozirgi sharoit ilgaridan ancha farq qiladi. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, ikki xil lazer apparaturalarimiz bor. Bu ko'rib turganingiz qandli diabetning turli xil asoratlarida to'r pardani mustahkamlovchi lazer uskunasi hisoblanadi. Bunisi ikkilamchi kataraktalarda, rangdor parda kasalliklarida lazer qilish uchun mo'ljallangan apparat hisoblanadi. Deyarli 95-99% holatda barcha operatsiyalar shu mikroxirurgiya markazi Termiz filialida bajarilyapti.
Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikrokirurgiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazi Surxondaryo viloyat filialida malakali mutaxassislar tomonidan yuqori texnologiyali jarrohlik amaliyotlari o'tkazib kelinmoqda. Ilgari ko'z kasalliklarini zamonaviy usullarda davolash borasida imkoniyatimiz cheklangan edi, deydi markaz direktori o'rinbosari O'ktam Rajabov. Shu bois bu yo'nalishdagi murakkab operatsiyalar uchun ko'plab bemorlar poytaxtga yoki xorijiy davlatlar klinikalariga borishga majbur bo'ladi. Tibbiyot sohasida islohotlarning yangi davri boshlangach, ilg'or xorijiy tajribani mamlakatimizda jadal tatbiq etishga kirishildi. Izlanishlar natijasida glaukoma, miopiya kasalliklari, qandli diabetning og'ir asorati, diabetik retinopatiya kabi kasalliklarda lazer texnologiyalari vositasida tixsiz 40 turdan ortiq jarrohlik amaliyotlari bajarilyapti. Tibbiyot xodimlari, ularning faoliyatidagi har bir jarayon juda ham mashaqqatli va mas'uliyatli ekanligini men hozir aynan jarrohlik amaliyotini kuzatib his qilib turibman. Chunki ushbu jarayonda inson taqdiri, uning hayoti shifokorlar qo'lida. Ayni damda har bir xodimning o'z vazifasi bor. Mana hozir guvohi bo'layotganingiz ikkita stolda katarakta kasalligida zamonaviy oltin standart bo'lgan pakemulskatsiya operatsiyasi jarayonini kuzatib turibmiz. Bu jarayon to'g'risida bevosita devorda o'rnatilgan monitor orqali ham ma'lumotga ega bo'lish mumkin. Katarakta xirurgiyasi shunday bir afzallikka egaki, avvalgidek bemorlar masalan uzoq muddat shifoxonada yotib davolanishlariga hech qanday bir zarurat qolmagan. Bemor operatsiyadan bevosita bir soat o'tib shifoxonani tark etishi mumkin. Bemorda tibbiy ijtimoiy reabilitatsiya avvalgi nisbatan juda qisqargan va reabilitatsiya natijasida biz juda yaxshi natijalarga ega bo'lishimiz mumkin. Hozirgi vaqtda shifoxonamiz zamonaviy texnologik asbob-uskunalar bilan to'liq jihozlangan bo'lib, avvallari masalan respublikamizda yirik shaharlariga borish zarurati bo'lgan bemorlarga ham bevosita Termiz shahrining o'zida viloyatimizdan chiqmagan holda xizmat ko'rsatish imkoniyatiga egamiz. Bugun tibbiyot uchun nihoyatda og'ir va murakkab bo'lgan inson organlarini ko'chirish amaliyotlari ham viloyatning o'zida bajarilmoqda. Respublika ixtisoslashgan urologiya tibbiyot markazi Surxondaryo viloyati urologiya filiali olimlari tomonidan salomatlik bilan bog'liq o'ta murakkab vaziyatlarda ham to'g'ri qaror qabul qilinib, inson hayoti saqlab qolinyapti. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida jami 14 nafar bemorda buyrak ko'chirib o'tkazildi. Shifokorlarning ta'kidlashicha, doimiy gemodializ olib yurgan bemor bilan transplantatsiya amaliyotini o'tkazgan bemor holati solishtirilsa, a'zo ko'chirib o'tkazilgan bemor umri 20 yilgacha uzayishi mumkin. Ilgari tasavvur qila olmasdik, bizda viloyatimizda buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyasi o'tkaziladi deb aytganingizdek, o'sha gemodializ oladigan bemorlarning ahvoli bilan hozir buyrak ko'chirib o'tkazilgan bemorlar ahvolini surishtirsangiz, uni sog' ekanligini, o'zgarish borligini o'zingiz ko'ra olasiz. Hatto yosh doktorlar ham shu mana shu transplantologiya operatsiyasini qiziqligi, endi ozgina murakkabligi deylik, shuni ko'rib turib, hozir o'zlari o'qishga, hatto chet elga o'qishga ketishga ham tayyor bo'lib turibdi. Bemorning hayoti 20 yil emas, balkim undan ham ko'proq cho'zish mumkin degan izlanishlar ustiga hozir o'qishga borib kelyaptilar, malakasini oshirib. Aytish kerak, suyak, bo'g'im kasalliklari va jarohatlarning oldini olish, bunday xastaliklarni erta tashxislash hamda davolash jahon tibbiyotining dolzarb masalalaridan biri. Bu yo'nalishda viloyatda ham o'ziga xos ilmiy izlanishlar olib borilmoqda. Albatta, turli xastaliklarni jarrohlik usuli bilan davolashda bemorning umumiy ahvoli alohida ahamiyat kasb etadi. Chunki bir organda qo'llanilayotgan amaliyot ikkinchi xastalikni zo'raytirib yuborishi mumkin. Surxondaryo viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi jarohat oqibatlari va ortopediya bo'limida ana shu jihatlar inobatga olingan holda murakkab jarrohlik amaliyoti o'tkazilmoqda. Chanoq son bo'g'imini koksartroz kasalliklari yoki son suyagini bo'yin qismidan singan holatlarda chanoq bo'g'imini endoprotezlash operatsiyalari muvaffaqiyatli amalga oshirib kelinmoqda. Prezidentimizning sa'y-harakatlari bilan oxirgi bir yil ichida tibbiy sug'urta jamg'armasi tashkillashtirib, mana shu qiynalib qolgan vohamiz bemorlariga bepul ravishda endoprotezlash operatsiyalari o'tkazilmoqda. Bundan tashqari bo'limimizda tizza bo'g'imlarini artroskopiya operatsiyalari muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Mana bugun ham 3 endoprotezlash operatsiyalari mo'ljallangan. Hozir shundan birinchi bemorimizni son suyagining bo'yin qismidan singan 76 yoshli bemorimizni endoprotezlash operatsiyasiga olib kirdik.
Bugun sog'liqni saqlash tizimi mutasaddilari oldiga qo'yilgan eng ustuvor vazifa tibbiyotni xalqqa yanada yaqinlashtirish. Bunga esa avvalo birlamchi tibbiyot tizimini takomillashtirish orqali erishiladi. Shu bois mahallalar kesimida oilaviy shifokor punkti joylashgan masofa inobatga olinib, viloyatda 176 mahalla tibbiyot punkti ishga tushirildi. Shundan 7-tasi Termiz tumani aholisiga samarali tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli 70-chi oilaviy poliklinika tasarrufidagi mahalla tibbiyot punkti Solobod mahallasida joylashgan va u hududdagi 2959 nafar aholiga xizmat ko'rsatadi. Mahalla tibbiyot punktida kunduz kuni davolanish uchun shart-sharoitlar juda yaxshi. Mana hamma dori-darmonlar o'zimizdan qilinyapti. Tibbiyot hamshiralari ertalab soat 8:00 dan boshlanib to kechki paytga 8:00 gacha xizmat qilmoqdalar. Buni tashkil qilishimizdan maqsad bizda aholiga tezkor va sifatli xizmat ko'rsatishdan iboratdir. Salomatlik tuman boylik ekan, unga mas'uliyatdan munosabatda bo'lish, tan sihatligidek ne'matni borida qadrlash, o'z vaqtida shifokorga murojaat etish talab etiladi. Demak, tibbiyot sohasidagi islohotlar ham inson qadri uchun, uning manfaatlarini ko'zlab amalga oshirilmoqda.